Bize de kunduzu ovqat qilinmagan. Çünkü kunduzu ovqat qilishga imkon bo'lmagan. Yaxshi qavmi dilbarim, dilda kadar ketmoqtaman. Ama o'sha paytda yodlagan 4-5 ta suralarimni hozirgacha foydalanaman misol uchun deb bir fataq o'qiganda bosh. Pardanaka bu gaplarni aytib berganlarni biz maqib qolganmiz, qotib qolganmiz deb bu narsa. Meni odamlar bo'lar ekan deb. Bizani otamiz oddiy hani poyiz vagonidan yuk tushiradigan ruslan tilida gruzchi deydi. İşçi. Hiç kim bilmiydi hozir shularni qabr qayerdaligini. Tushunasizmi? Hech qachon tavsiya qilmayman. Shuni bilib-ringki, demak arzimagan bir necha so'm. U davr so'mlar o'ziga yarashaydi hozirgilar endi bilamas hozirgilar. Ona jonim yurak mehringni. Savolingiz haqiqatdan juda ham hammaga har qanday odamga bu savolni berish kerak. Buamda o'zlarini vafot etadigan kunlarini o'zlari belgilab odamlarni janozaga o'zlari yetkazdirdilar. Ulfatlari kelib hammasi yig'lab o'zi avliyo sifat bo'lib qolgan ekan u bilmagan ekan biz. Shuni shu odamni navorasi Faxriddin ekan. Hayot maktabining eng nozik o'qituvchisi qabriston. Dekuart, mohir ustalar tanlovi shiori bilan tanilgan Dekuart kompaniyasi. Zamonaviy dekorativ qoplamalar, original ranglardagi lak bo'yoq materiallari, eshik, romlar va binolarning fasadlarini pardozlash ishlarida zarur bo'lgan a'lo sifatli Yevropa xom ashyolaridan tayyorlangan barcha materiallarni butun respublikamiz va qo'shni davlatlarga muqobil narxlarda taqdim etadi. Dekuart kompaniyasi aynan sizning xonadoningiz dizayniga mos mahsulotlarni tanlab berib, uni to'g'ri qo'llash borasida ham qimmatli tavsiyalarini ayamaydi. Ekraningiz ostidagi raqamlarga hoziroq qo'ng'iroq qiling va batafsil ma'lumotga ega bo'ling. Dekuart, mohir ustalar tanlovi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Shu yigit rejissyorimiz, Madinjon Jamshid. Shu yigit Jamshidjon, yaxshimisiz? Jamshidni tanib yeyman. Mana Jamshid tashib kelganda, o'zini tashib kelganda. Hali gapirmayman. Salom alaykum. Jamshidjon. Assalomu alaykum. Yo'q. Jamshid ma'nosini aytmaydingiz? Jamshid. Tarixga o'tirib gaplashmayman hajim. Xabarchatim bor. Zaf otas. Xalqimiz uchun, millatimiz, millatdoshlarimiz uchun, san'at muxlislari uchun, umuman hamma insonlarning ishi bo'lajakda bo'lsa, bu ishlarimiz olib xayrli qilsin. Bugünlerin mahtum olsun. Bana şu sahalede, bana silahın sahalede, bana şu teknik sahalede, bana tasvirdeki o sahalede, sana sahalede, kança kança ötken üstadda var. Hem mezgüsünü ahirete almak olsun. Assalomu alaykum, chotki TV kanal doimiy kuzatuvchilari, barchalar bilan ko'rishtirganimizdan juda ham xursandmiz. Xonadoningizlarga tinchlik, xotirjamlik, barakot tilaymiz. Va albatta, musofarga taklif qilgan qahramonimiz, suhbatimizda intervyumimizda qahramoni, O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan xalq ta'limi xodimi, tarix fanlar doktori, O'zbekiston Respublikasi Oriental universiteti professori, Turon fanlar akademiyasining vitse-prezidenti, Mehnat Shuhrati ordeni hamda 1-chi darajali mehnat faxriysi ko'krak nishoni sohibi lirik xonanda Hoji Akbar Hamidov bilan suhbat qilamiz. Demak, ustoz savollarga o'tishimizdan oldin har bir qilinadigan ishni sohani vakillarini va albatta shu qadar bizni, ya'ni chotki TV'ni ham ichki nizom bor. Shu bilan tanishtirib o'taman va albatta qaysidir ma'noda rasmiy sifatda kameralarga muhrlab qo'yamiz. Bugun siz bilan kechadigan vaqtimiz, biz beradigan savollar, siz beradigan javoblar, o'tkazadigan vaqtimizni hech bir joyi kesib tashlanmaydi. Boshqalardan farqli o'raroq va mana shu shartimiz agar sizga ma'qul bo'lsa, kameraga ma'qullab beramiz, biz savollarni boshlaymiz. Men roziman shartingizga. Bu juda ham oqilona bo'pti bu. Demak, bu suhbat haqiqiy, samimiy suhbat bo'ladi. Rahmat. Demak, shartimiz ma'qul.
Makul şartıyla elbette. Hop yana bir narsani tomosha qilayotganlarga, ya'ni sizlarga aytib o'taman. Bilimsizlikda emas, ma'lumotsizlikda ayblashinglar mumkin. Olim odam bilan suhbat qilyapmiz. Shuning uchun biror bir xatolar bo'lsa, ular suhbat davomida to'g'irlab ketadilar. Bunga haqdor inson bu inson. Rahmat, barakalla. Albatta, biz savollarimizni berishdan avval qaysi mavzuga tegmasligimiz ma'qul? Har qanday mavzuga tayyormisiz? Har qanday mavzuga aqlim yetgancha, bilimim yetgancha tajribam yetgancha tayyorman. Xo'p. Yana bir ma'lumot, balkim kamchiligi bo'lsa to'ldirarlar. 1949-yil 18-noyabrda Do'mirobod mahallasida dunyoga kelganlar degan ma'lumotni ko'rdim. Kim aytdi 18 deb? 18 shamollash bor u. 3-oktyabr. 3-oktyabrni demak, ko'rdinglar? Buni ham kesmaymiz. 3-oktyabr ekan, men lekin internetdan qidirgan ma'lumotimda 18-noyabr deb. Endi qarang, demak, internetni ham hamma narsaga ishonish kerak emas ekan. Ana, zo'r gap. Topa doğru. Bunu bütün halkımızga bu yaptım ben teyigi çizip etemem. Ötü kursatılırken sözle, kursatılırken epizodla, etilirken sözle, demek hakikatke doğru keledim mi, kemiydim mi? Şunun için kurvakken adamım az yine akılana yandaşkanım akıl, hoşyar yandaşkanım akıl, kendi tarazı pallası ki sahip kurganı yaşı. Bu hakikatke doğru keledim bu haber, doğru kemiydim. Şuna ki yandaşsa nur üstüge nur bolar edildim akşama. Yeli doğru mu? Üçüncü Oktyabr'da. Yelice. 1949-yil. Doğru ekan, demak bitta ma'lumot to'g'ri o'rtoqlar, ma'lumotsizlikda ayblashinglar mumkin degani to'g'ri ekan. Hech yo'q, bir-birimizni qo'yib ketmaydi. Xo'p. Endi savollarimizga o'tadigan bo'lsam, men tuzgan savollar va albatta muxlislardan kelgan savollar bor. Juda ham ko'p savol kelgan. Xursandman bundan. Lirik yo'nalishga, uslubga befarq emasligingizdan, hurmatli tomoshabinlar, minnatdormiz va shaxsan ustozga bo'lgan hurmatingiz uchun minnatdorman va birinchi savolim shundan iboratki, bu siz bilan ko'rishganimizdan keyin suhbat boshlashimdan avval tug'ildi bu savol. Rahmat. Mana shu o'tirgan holatingizda chap qo'lingizdagi yozuv haqida so'ramoqchiman. Bu harbiy xizmatdami yoki harbiy xizmatdami? Agar siz sayohat qilishni yaxshi ko'rsangiz va ta'tilingizni o'zingiz rejalashtirmoqchi bo'lsangiz, Aviasales xizmatidan foydalaning. Aviasales yordamida siz dunyoning istalgan nuqtasiga eng arzon narxda chiptalarni topishingiz mumkin. Telefoningizga ilovani yuklab oling yoki saytga tashrif buyurib, keng funksional xizmatlar hamda avia chiptalar narxining xilma-xilligi bilan tanishib, o'zingiz uchun yaxshi variant qidirib toping. Aviasales tez va arzon sayohat. Bilasiz mi? Bizi Do'mirobodimizda 1961-yilda maktab internet açılgan. Biz yaşaydigan ko'chada. Bizi uyimizdan 8-10 xonadon yonida demak açılgan. Bu paytda ben endigina 5-sinf sınıfga o'tgan edim. Uyimizga yaqin bo'lganligi uchun o'sha tomonlarga endi 6 ta bizning oilada 6 o'g'il bir qiz bo'lgan bizda. Butun hammamiz o'sha tomonga o'sha Do'mirobod markazidagi 131 maktabga qatnab o'qishga to'g'ri kelgan. Orada o'sha yerga borib kelishda qiyinchilik bo'lmasin deb meni adamlar, demak, uyimizdan 7-8 ta o'ynar edigi maktab internetga. U maktab internet degan so'z u yerda maktabda o'qiydiganlar o'qiydi. Haqiqatan ham o'sha maktabda qanaqa oddiy maktabda o'sha rasmiy maktabda qanaqa bilimlar bo'lsa o'shani beradi, lekin o'tgan nima qilganlar shanba kuni uyga ketadi, dushanba kuni ertalab kelib yana yotib qolishadi. Maktab internet. Endi u yerda endi ota-onasi borlar ham bor edi. Aksariyati yo otasi yo, yo onasi yo, yoki ota-onasi butunlay yo'q. Mana shunaqalar shu yerda yotib qolishardi, shu yerda yashashardi bir hafta. Kiyim-kechak, oziq-ovqat, dars hammasiga shu bolalar qatnashib o'sha yerda maktab internetda o'qib bilim olardi. Men, demak, mana shu joy uyimizga yaqin bo'lganligi uchun xudoga shukr ota-onalarim bor bo'lgani bilan bosh shu yerdan kirib o'sha direktor bilan gaplashib meni shu yerga olganlar. Ana o'shandan keyin shu joyda biz endi u yerda har xil tarbiyali bolalar bor edi. Gapni olib kelyapmanki, har xil ota-onasiz o'sgan bolalar ham bor edi. Faqat otasi yo'q, onasini qo'lida o'sayotgan bolalar ham bor edi. Endi bilasiz, ota-onasiz o'sayotgan bolalarda tarbiya o'ziga yarasha bo'ladi, chunki ularga tarbiya beruvchilar endi bitta yarimta bir begona yoki mahalladagilar bo'lishi mumkin, mahallani faollari bo'lishi mumkin. Hammasi o'ziga yarasha bir to'polonchi, har xil qo'yniga kelgan ishlarni qiladigan boshqa-boshqa. Shularning ichida men, demak, 5-sinf sinfdan 8-ni bitirgunimcha shular bilan birga o'qiyapman. Ana shu yerda har xil to'polonchi, vaqti-vaqti bilan har bir sinfni o'zini bir zo'ri bor edi. Tushundingizmi? Shepa. Va shu zo'rini atrofida uni yordamchi zo'rlari bor edi. Qolganlari umuman ularga endi nima desa qilardi. Ular polam yuvmasdi, navbatchi ham bo'lmasa boyagi bolalar bo'lardi. Qayerda? Yotoqxonada.
Aynı sınıfta endi o'qituvchi albatta hammasini chiroyli qilib ishlab, makam ishlab darsini berib, tartib intizomiga qarab o'tirishardi. Mana shu joylarda shunaqa bir 7-chimi sinflarga o'tganimda bir qarasam bolalar bir-biriga mana shunaqa narsalar qilib, qo'liga narsalar yozibdi. Endi menda ham bir bolali o'zimga yarasha keyin o'zimga yarasha to'g'risini ham etish kerak. Shuxli tomonlarim ham boshqa aka-ukalarning ichida endi ozgina arzandali tomonim ham bor edi. Oyimlar bilan odamlar alohidaroq bir qarab menga boshqa aka-ukalarimga qaraganda ma'lum bir yondashuvlar shular meni ozgina erkatoy ham qilgan bo'lsa kerak. U keyinchalik qolmadi bu erkatoylar katta bo'lgandan keyin. Vaqt yo'q endi unaqalarga. Qisqasi o'sha yerda shu bolalar ko'proq to'polon qiladigan bolalarni ham ozgina qatorida ishlaman, men birga nima qilib yurardim, shularni qo'rqanchini ko'rib, men ham bir shunaqa qilib naqib qo'yganman. Lekin ammo biroq buni hech kimga tavsiya qilmaysiz. Hech qachon tavsiya qilmayman. Nega bu savolni berdim, tavsiya qilas qilmaysiz deb? Aksariyat men buni holatni ko'rgan odamlarimda yoshligida shu narsani qilganligidan qaysi uslubda harbiy xizmatda bo'ladimi yo bir muddatli joyga borib kelgan bo'ladimi afsuslangan. Hech kim zo'r qilganman demaganda shuning uchun so'rab o'tdim. Bu endi bolalikni bir bolalikning ham sho'xligi ham endi bolalikda o'ziga yarasha ongini rivojlanishi o'ziga bilasiz kattalardan juda yerdan osmoncha farq qiladi. Demak o'sha tip bolalar bir-biridan ko'rib ne narsalarni ko'rganman uni hozir gapirib ham bo'lmaydi. Ne narsalarni yozishgan yo bu yo bir narsa u bir go'yo o'sha tip endi shuni nima qilsa bir mansabday yoki bir alohida bu o'ringa ega deb bir mana shunaqa qilib qarashadigan nima ekan. Menga ham tavsiya etuvdim, keyin yozib qo'ygan mana shunaqa qilib. Demak, shunday qilmoqchi bo'lganlar yoki qilganlarga tavsiya qilmaymiz va ular ham qilmasa ekanlar, bolalikdagi xatolar. Hozir o'zingiz suhbatni savolimni bolalikka olib keldingiz-da. Bugun sizni haydab yurgan mashinangiz, bugun sizni kiygan kasb-shim galstuklaringiz, bugun sizni qaysidir ma'noda maqomingiz bor o'ziga xos. Mana shularni poydevori, ruschasiga aytganimizda fundamenti qaysi bolalikdagi azoblar deymizmi, qiyinchiliklarmi evaziga bo'lgan deb hisoblaysiz? Buni tagida juda ham chiroyli bir poydevor bor. Bizani otamiz oddiy hali poyiz vagonidan yuk tushiradigan o'rislar tilida gruzchi deydi. Ishchi, hammol, oddiy ishchi, ha, to'pa to'g'ri. Ana o'shanaqa bo'lib bizni boqqanlar. Demak, qiyinchilik bilan. Undan tashqari otamiz bizani mehnatga o'rgatganlar. O'sha poyezdlardan yuklarni tushirib kelib uyga kirmaganimizdan keyin bizada nimamizda demak otam bitta o'zlari shuncha bolalarni demak ham kiyim kechagi, ham har kungi yemishi. Bu haqda juda ko'p gapirish mumkin, to'g'rimi? Qisqasi shularga yetkazib berishlari kerak oddiy ishchini oladigan ish haqi bilan. Endi buning uchun nima qilish kerak? Uyda endi yoz bor, qish bor. Hali o'zini muammolari bor misol uchun to'g'rimi qishga g'amlash kerak, ko'mir olish kerak, boshqalar bular haqida juda ko'p gapirishimiz mumkin. Mana shularni amalga oshirishda endi masalan ko'mir olishga, qishga g'amlab qo'yishga ba'zan pullari ham bo'lmasdi. Endi nima qilish kerak, chora ko'rish kerak. Otamlar bizning mahallamizda paxsa devor uradigan odam bor edilar. Usta bor edilar. Shular kelardilar-da, otamning ismlari Abduhamid edi. Hamid shundan olingan. Abduhamid, keldingmi dirdilar ertalabga yaqin 8da edi. Ular 8da ishdan kelardilar. Kechasi bilan yuk tushirib. U yuk tushirishda qo'lda tushirilardi u paytda. Hali tortadigan arava paravala bo'lmagan ekan. Qisqasi kelib otamlarni qani keldingmi yur endi deb paxsa urgani olib ketardilar. Paxsa urgani borganda asosiy og'ir ishi otamlar yana o'sha atrof mahallada 2-3 ta shunaqa odamlar bor edi. Shularning 3-4 tasini olib ketardilar. Paxsani mehnatini hamma bizni eshitayotgan odamlar yaxshi tushunishadi. Yerni o'yib 15-20 metr o'yib bu kamida. Demak, o'sha yerda loy qilib, ustiga chiqib, uni pishitib, uni ustida bo'lmaganda bir necha soat bir lokillab yurish kerak, boshqa qilish kerak. Keyin paxsaga otib berish kerak lapatganda. Bir qatori 1 metr bo'ladigan bo'lsa, endi ikkinchi qatorga chiqiladi. Endi ko'zingiz oldiga keltiring, ikkinchi qatorni bitirgandan keyin buni orasida bu qurish kerak 3-4 kun kutiladi. 3-chi qator endi ko'z oldiga keltiring yerdagi demak loyni hali bel bilan kuray deymiz endi kuray bilan lapata. Ha, men endi o'richa qo'shmaydiganmanda. Qo'shmaydi? Xo'p, конечно. Bel kurak. Конечно. Ju qudur sanar. Şiyet maktemem Ne külüldüm O
Maksuman ki, demek ki, şu, endi şunu endi nima qilib şu kelishgandan kechqurun qorong bo'lguncha mana shuni tepaga otib berardilar. Shuni bilaveringki, demak arzimagan bir necha so'm. U davr so'mlar o'ziga yarashaydi, hozirgilar endi bilamas hozirgilar. Endi azginagina so'm berilardi, ana o'shani nima qilinadi? Hammasini amalga oshirishda bizaga biza qarashardik otamlarga. Bu bizani hozirgi men masalan o'zimni keyinchalik mehnat hozirgacha men o'sha uyda uvmada chuzishlarni ham qilaman. Demoqchimanki, yozuv chizuvlarimni ham qilaman, navoralarimga ham qarayman, qanaqa ishlar bo'lsa o'zim yuguraman. Qisqasi, bu yoqda ilm fan, bu yoqda deb kitob yozish kerak. Fan doktori, professor bo'lishlarni tegida zahmatli mehnatlar bor. Qolaversa yana bu yoqda gaplar juda ham ko'p. Mana san'at zahmatlar evaziga bugun mana shu hammasi. Zahmatlar evaziga va mana shu zahmatlar evaziga erishganman hozirgi men. Hammasiga zahmatli mehnatlar bilan ham erishganman. Onangiz haqida. Onamlar endi hamma bir 90%, 70%, 80-90% boshqa nimada o'zbek oilalarida ko'p farzandlar va bularning asosiy tarbiyachisi ona bo'lgan, nima deymiz, uy bekasi degan nom berilgan ularga, to'g'rimi? Uy bekasi ishlamaganda. Endi onam shu bizani hammamizni u paytlarda hozirgi texnikalar yo'q. Bizada kunduzi ovqat qilinmagan. Chunki kunduzi ovqat qilishga imkon bo'lmagan. Iqtisodiy ahvol bo'lmagan, faqat kechqurun ovqat qilinardi. Kunduzi endi ba'zi kosadan sal kichikroq bir kosacha bo'lardi. Ana shunga biz qattiq nonlarni to'lab, endi u paytlarda kattakon ali kalla qand deyishardi, kamkavoy deyishardi. Ana o'shalarni olib kelinardi-da, u arzon edi. Shundan olib shuni ali ambir bilan maydalab shuni boy nimaga pilaga nima qilib qattiq nonni to'g'rab boshqa qilib shuni yeb qonimiz to'yardi o'shandan kechqurun. Mana shunaqa narsa yeganmiz. Siz ham yegan bo'lsangiz kommentariyada yozib qo'yinglar. Kechqurunga yetib olardik. Onam endi shu nimadaki bor hamma bizani kiyimlarimiz boshqa qilib shularni hammasida albatta hammasi deyarli har kuni kir yuvilardi. Endi hammasini vaqtida yuvish kerak, ovqat tayyorlashlari kerak. Undan tashqari bizada to'rayolib ali molga o'xshagan katta sigir pigirli bo'lmagan onam o'sha nimaga echki boqardik. Echkini har kuni sog'ardik. Biz bor uchun ham boqib kelardik. Kelmagan. Endi boqib kelmasak suti yo'q edi. Endi o'sha sutni men ali sopol tovolada bir amallab 2-3 ta chiqardi boyiga. Ana kechqurun sog'inma qilingandan keyin kechqurun nimaga qo'yib qo'yilib, ertalab o'shanga o'sha ali oq choy deyishardi. O'shanga non to'rab, oqqan nima qilib, shunaqa qilib shu mana shunaqa o'tgan. Tushunarli. Qarang, boshqa boshlovchilar onamiz shularni hammasida, demak, endi ham tarbiya berardilar, ham bizani hammamizni o'sha o'tqizib qo'yib, kechqurun otam, onam kechqurun o'tirib ancha undali nimalar bir tomosha qiladigan narsa haqida gap bo'lishi mumkin emas. U keyinchalik bir kichkinagina bir radio olishgan. O'shalarda işte, ana o'shalarda men keyin ali maktabga borganimdan keyin ana o'shalarda men ustozi ashullarini eshitib o'shanda ishqim tushgan Pardinakaga. Tushunarli. Biroz unga o'tishdan avval savollar bor edi. Haqiqatdan ham elimizni ardog'iga munosib bo'lgan Faxriddin Umarovni shogirdlari bu narsani ko'pchilik biladi, hozir ko'rib turganda yengil emas, lekin bugungi kunda yashayotgan, bugungi kunda faol bo'layotgan ba'zi bir yoshlarimizga yetarli emas siz haqingizda ma'lumot. Shuning uchun ham hamma ma'lumotlarni yetkazishimiz kerak, lekin ko'pincha boshlovchilar bir suhbat qilayotganda Karl Marksning ba'zi bir gaplarini yoki yana bir qaysidir avliyoni, qaysidir bir olimning gaplarini aytishadi. Siz shaxsan onangizni, otangizni qaysi gaplarini farzandlariga, ulardan keyin nabiralarga ko'p eslatasiz? Depressiya, vahima, xavotirli buzilishlar, uyqu buzilishlari, spirtli ichimliklar, har xil tabletkalarga va giyohvand moddalarga o'rganib qolish yoki har xil qimor o'yinlariga mukassal ketish, sababsiz surunkalik og'riqlar. Bu muammolar sizda yoki yaqin insonlaringizda bo'lsa, Mental Med Service'ga murojaat qiling. Jahon talabi darajasidagi eng yaxshi narkologlar, psixoterapevtlar va psixiatrlar bir joyda jamlangan. Ekraningiz ostidagi raqamlarga murojaat qiling. Qo'ng'iroqlaringiz 24 soat mobaynida qabul qilinadi va maxfiylik kafolatlanadi. Birinchi navbatda o'sha otam ham asosiy nimalari shu ediki, onam ham asosiy bir bizga beradigan tarbiyalarni mazmuni shu ediki, ko'chadan mana shu bilasizmi? Ko'chadan sila haqiqatda endi buni oldini olib gapirardilar, sho'xpayimiz hammamiz sila haqiqatda bizaga bir yomon bir ma'lumot kelmasin deganga olib kelardilar gapni. Shu palonchini o'g'li mana shunaqa qilibdi. Mana bu har kuni bizga tanbih berilardi, chunki o'g'il bola edik.
Eng kichkinamiz 6-7-chimiz qiz bola bo'lganda, hammamiz o'g'il bola bo'lgandan keyin o'ziga yarasha shu eng keyingi 3-ta o'g'il bola o'zimizga yarasha sho'x edik. Ko'paga ko'chaga chiqib ketardik, boshqa qilardik, futbol o'ynardik, urushib kelinardi boshqa. Birinchi bizaga shu juda uzoq yillar berilgan nima tanbeh deymiz, tarbiya deymiz. Demak, shundan iborat bo'lardiki, ko'chadan bizaga bizani shonimizga, bizani nomimizga yomon bir ma'lumot olib kelmaydi degan ma'nodagi gaplar bilan bizani doim tergab nima qilishadi. Eng muhimlardan bittasi odamlar oyimlar ham odamlar ham namoz o'qishardi. Odamlar Qur'on kitoblari bor edi, shularni o'qib o'tirardilar. Boyiglarni shuni kechqurun o'tirganimizda ba'zan hammamiz o'tqizib. O'sha paytlarda endi baribir Qur'onda baribir eng oson mashhur suralar bor edi. Masalan, Kul Allohu Ahad, La ilaha illalloh, oyatlar kursi. Mana mana shularni tanchani bilasiz endi. Tanchani atrofida o'tqizib olib, mana shularni nima qilardilarki, mana mana shularni yodlab olinglar, bir kun kerak bo'ladi. Men o'sha paytda yodlagan 4-5 ta suralarimni hozirgacha foydalanaman, masalan, shunda bir fotoq o'qiganda bosh. Mana buni tegida ham bir tarbiyani ajoyib bir ko'rinishi bor edi. Tarbiyani eng asosiylari o'sha o'zingdan kattaga salom berish, ayniqsa boyi o'sha tanchani atrofida o'tirib sandal deymiz, endi sandal atrofida o'tirib gapirilgan gaplarni har bittasida bizaga o'sha faqat yaxshi tomondan o'zimizni ko'rsatishimiz, qisqasi bir-birimiz bilan endi baribir bolalar bir-birini urushib qoladi, sizlar eshigidan chiqmasin, bitta ota-onani bolalasira bir-biringizni hamma tomonlarga doim qo'llab-quvvatlab yurishingiz kerak. Katta bo'lganimizda ham biz o'shalarni hammasiga rioya qilib yashab, biz yashadik. Albatta. Demoqchimanki, o'sha paytda yo bizni mehnatga ham o'rgatishdi, ham tartib-intizom. Unaqa nima qilmasdik, ertalab jali nimagacha yotishlar bo'lmasdi, oddiq kunlar ham, yakshanba kunlar ham. Biz o'sha turib, endi bizada o'sha hovlilar katta bo'lgan hali nimamiz pomidor, qulni ekadigan joylarimiz, o'sha joylarda ham bizdan tushib o'sha nima ishi bor bo'lsa, hammasini nima qiladi? Mehnatga yaxshi o'rgatganlarini natijasida, demak, keyinchalik o'zimiz hayot alohida bo'lmoq yo'limizdan keyin boshlagandan keyin bizada hech qiyinchilik bo'lmadi. Hojiga biriga ota-ona dunyodan o'tmog'i meros. Har bir inson biladi bu narsani, lekin uni uzoqroq bo'lishligini, kechroq bo'lishligini xohlaydi, lekin har doim ham bandaniki emas, Allohning aytgani bo'ladi. Albatta. Siz yashayotgan hayotingizda hozirgi kungacha ham, kecha ham, o'tgan kunimi, bir hafta, bir oy, bir yil oldimmi, 10 yil oldimmi, nimalarni ko'p qidirib qolasiz shularni kerakligini? Otangizni, onangizni. Savolingiz haqiqatan juda ham hammaga, har qanday odamga bu savolni berish kerak. Bu savolni har bir odam, ongli odam demoqchimanda, neni odamlar bordi? Bunaqa narsani o'ylamaydigan, har qanday ongli odam bu, masalan, har kuni buni o'ylash mumkin, bu nimani? Ertalab ko'zingizni ochganingizdan, ayniqsa ota-ona bo'lganingizdan keyin, buva-buvi bo'lganingizdan keyin, qarang, mashina qayda, qarang. Endi ko'ryapsiz, biz shunaqa bo'lgan edik, ota-onam shunaqa. Qisqasi, shularni hamma aytganlari bo'yapti degan bu tushuncha har kuni bor bizda. Har kuni, chunki mana bu sizni ko'zingiz oldingizga olib kelib qo'yar ekan, hali bolalarni farzandli bo'lganingizdan keyin, ayniqsa navarali bo'lganingizdan keyin shular hammasi mashina qilib katta qilishgani, o'shanda biz bilmagan ekanmiz, qara endi o'zimizni boshimizga tushyapti deydigan fikr har kuni bo'ladi boshimizda. Har kuni shunaqa bo'lganida, shunaqa bo'lganida. Mana shu savol mavzuni davomi sifatida qabriston sizga nimalarni o'rgatadi? Ya, albatta, bu qabriston bu hayot maktabini eng nozik o'qituvchisi qabriston. Shunaqa deb ibora tussak ham bo'ladi. Borganingizni o'zi endi avvalo biz o'sha vaqti bilan juda ko'pchilik qatori albatta o'sha ayolimni, ota-onalarini, o'zimizni ota-onalarimizni borib ziyorat qilib turamiz. Ayniqsa shu tavallud kunlar, keyin mana shu ajoyib bayramlar bo'ladi, hayitlar bo'ladi. Boshqa payt ham biz harakat qilamiz, iloji bo'lsa bolalarni ham o'sha oborib shularni ham qulog'iga quyib. Demak, mana shu eng asosiy burchlardan bittasi ekanligini albatta eng muhim burchlardan bittasi ekanligini bularga doim quyib boramiz. Tushunarli. Hojiga biriga men sizga vaqtdan berishim mumkin, bu ham ibrat sifatida xizmat qilishiga ishonaman. O'zingiz qilgan nimalar
farzandlaringizdan qaytdi yoki qaytishini kutyapsiz hali ham? Farzandlaringizdan ko'radim. Bilasizmi? Hozirgi kunda mana farzandlarim katta bo'ldi, ikkita o'g'lim. Shunday nima bo'ladiki, shunday qarab turishadi ayolimga ham, menga ham ko'z tegmasin. Boshqalarga ham shu shunaqa farzandda bo'lishini tilayman. Birinchi navbatda sog'lig'imizni so'raydi, ishdan keyindan keyin tuzumisizlar, nima gap, nima xizmat bizaga? Qisqasi, u bu misol uchun u bu hali bir og'irroq ishlab olam, boshqa-boshqa. Qisqasi, biza og'irimizni yengil qilib, shu bugungi kungacha bizni minnatdor, shularni, shu bolalarimizdan minnatdor bo'lib yashashimizga sharoit yaratyapti bu bolalar. Siz qilganlaringiz o'ziga qaytyapti demak. Albatta, albatta. Bekorga yetmagan xalqimiz, nima eksang shuni o'rasan, qaytar dunyo. To'g'rimi? Ancha-ancha xalqimiz aytgan dono-dono gaplarni keltirish mumkin bir qanchasini. Bizni tomosha qilib turganlarga bir narsa alohida ta'kidlab o'taman. Lal anor tabiiylik istaganlar uchun tavsiya etiladi. Tabiiy sharbatlar va albatta biz suratga olayotgan manzil bu Volidam restorani sizlarga tavsiya etamiz. Shu o'rinda albatta Xo'jak Barakamiz ustoz san'atkor bugun jamoalar bilan tashrif yurganlar agar taklifimizni qabul qilsalar bitta ona haqida qo'shiq eshitamiz. Mehringni qiyos etay aytchinlarga ona jonim yurak mehringni qiyos etay aytchinlarga jonim desam jondan shirinsan Jon bergansan o'zing dillarga Jonim desam jondan shirinsan Jon bergansan o'zing dillarga Sharmikan gül bahor desam Yo'q gül bahor o'tkinchi fasl O'xsharmikan gül bahor desam Yo'q gül bahor o'tkinchi fasl Quyoshdan ham oy yulduzdan ham Ona canım mehringdir asıl Kıyaştan ham, ay yıldızdan ham Ona canım mehringdir asıl Ikkisiga bog'lab muhabbat
bir umurga yürekke saldım. İksiye bağlam muhabbet, bir umurga yürekke saldım. Ana canım yürek mihrini kıyas etek ekinlilerge. Canım desem candan şirin sen, can birgen sen uzin dillerge. Canım desem candan şirin sen, can birgen sen uzin dillerge. Can birgen sen uzin dillerge. Can birgen sen uzin dillerge. Kattıkan rahmet, sağ olayın, koşukucu minnettarımız. Nafakat uzlarını belki barca tomaşı kıpırgarların onasıya bakışlanan bu koşu sıfatı kabul kılasılar. Minnettarımız, tomaşı bilen namıdan. Hocak bir gene bir ananavi dediğimiz ama, kub iştirilgen dediğimiz ama bir soval var, mavzu var. Şunu dedi işe siz hem şunca ameliyatki ilgi sıfatı yetişiz mümkün. Karnı aç adam, karnı tok adam gene sıfatı bu macaz imarada hem düşünüş mümkün. Yakşara koşu gitmedi, karnı tok adam yakşı icat kılamaydı dedi işe de. Bu kançalık hakikat. Ne şu hazır ilim fen hakkında yaparışım diyeyim ama var ki sanat sahası diyeyim. İlim fen sahası diyeyim. Cihangi meşhur halkımız arasından yetişip çıkan uluğla var. Aksariyeti aç karınmadan icat kıyan. Ne meydin? Bula da buran narsa arttırış. Buran narsa ki kuprağımın narsa iyi buluş. Bu asasi maksadı bu megan. Şula yani karayın. Kança kança uluğlarını maksayız. Ben şunların tarihlerden cüde ençelerini bilemem de cüde ençe, halkara mıkıyası gidiyem, uzumuz yurtumuz diyeyim. Ben de misalın çoğu adli 58 yaşta vefat etken Abu Ali İbn Sina. Harazm'da Mamun Akademiyası mingilgi yaptı. Abu Rayhan Biruni, rehberliği de Mamun Akademiyası açadı. Harazm'da yan Mamun diyen adam patşağı bugan. Yani birbirine maske giden, Bağdat'ta yan Mamun, bu 1200 yıl ilgari. Kıskası, demekçime bana şu cüde, İbn Sina hakkında ben misal kiltirmekçime. Çünkü her bir yapımızda teyde bir misal bundan yaparsa oğlum bu. Karen, şu joyda 13 yıl yine hüküm süredi bu lüme. Horazm Mamun Akademiyası. Nereye de bir kudretli Mahmud Ghaznavi digen, uyan Türkiye. Mahmud Ghaznavi digen, bunların deregini işledi. Yine uca peyette Abu Rehan Biruni'ye meşhur adam buladı. En meşhuru. 8'te 10'te yönelişli boyunca bu kim kimegen işlerini kıyan da ilim falan. Abu Numayam, İbn Sina'yam dong taratken buladı. 17 yaşta Buhara'nın amirini davaliydi de. Şu nasıl mı? Uşanı uzumunu harik arkayıkı namını taratı vakken buladı. Bu gafdan yetişimden maksat, bana meşe adamım ki inçeri bir umurunu okuru içi sarsan sargardanlıydı yürüdü de. Ben bunu karayın. Kereyi bası 2 gün 3 gün içine sayam yemegendi bu payıttı. Demege, boyu Mahmud Ghaznavi bana şu Xorazm Mamun Akademiyasını ittiği alımlarını uzige Aynısı Abu Rayhan Biruni minam İbn Sina'nın uzun sarayıydı buluşunu. Karan, o adamım ilim fengi, ya köp nerseye kızıkan adam bugün. Lekin cahildar bugün, köp nersenin ilacı borusu, halası halaması çünkü uzige bu işin duruşa hareket kıyam bunu teyde zor avanlığı yatıptı. Doğru mu? Ana şundakin, Xorazm çakıgı itedi Mamun'a, menge nümelerini birgin deydi. O, İlim maskanı. Akademiya degani o'zbekcha ma'nosi eng yirik ilim markazi degani. Bizda ham shu. O'zbekiston fanlar akademiyasi mana hozir. Eng yirik ilmiy markaz. Endi akademik unvonlarini olish bu endi eng bilimli ishim. Qisqasi Mamun yo'q deydi. Bitta men ijod qilishyapti. Mamun o'sha qiziqib shu ilmga qiziqqan bo'lganligi uchun akademiyani tuzib rahbar Abu Rayhan Biruni. Endi u odam Mahmud Ghaznavi bulanı bitti, nimanı doğruğunu işitken buladı ilk kelesini de. Abu Rayhan Biruni bulan, demek İbn Sina. İbn Sina'nın uzun ismi Hüseyin buladı. İbn Sina, kim uzun İbn Sina buluşu da, tabi tababatta zor buluşu da, İbn Irak diyen bir Atakhan ustazı buladı. Uleyem uşetti, bir ustaz şakir bir işleşedi. Şulanı
o'zini saroyiga borish maqladi. Xolamagandan keyin bostirib keladi. Xorazmni egallaydi, hammani vayron qiladi. Nimani? Akademiyani Avuraxon Beruniy rahbarligida akademiyani o'zini saroyiga olib ketadi. Uni kelayotganini eshitib juda xushyor odam bo'ladi. Ibn Sino uni dovrug'ini ham eshitgan bo'ladi, uni hali zolimligini ham eshitgan bo'ladi. Kelayotganini nima qilib ustozi bilan birga qochib ulguradi. O'sha qochgancha 58 yoshgacha o'quvinda yuradi nimada. Chunki bularni ko'rdiki, akademiyani a'zolarining orasida boy ikkita odam yo'q. Ana undan keyin bularni o'sha paytda o'ziga bo'ysundan bir 15 dan ortiq davlat Mahmud G'aznaviyga bo'ysingan. Qaysi joy unga bo'ysinsa, o'sha joyda ilaga boyiga xabar jo'natadiki, mana shu ikkita odamni ushlasanglar, nimani ustoz shogirdni ushlasanglar bizga olib kelinglar deb. Ana undan keyin bu majbur bo'ladi. Quvg'inda yurib, quvg'in degan so'zni hamma quvg'in degan so'z o'rtoqlar yoshlik tushunishli pabek, pabek deyilgan. Ha, demoqchimanki, ta'qibda. Ta'qibda yuradi. Demak, uni orqasidan doim kimdir buni borib ani chaqib qo'ysa, demak, buni kelib Ali nimalar navkarlar olib ketadi. Ana shu jarayonda bu odamni olib borgan ishini ko'z oldingizga keltiring, tasavvur ham qila olmaysiz. Tarixiy manbalarda men keyin o'sha Ibn Sinoni haqida juda ko'p olimlar yozib ketgan, shunda men o'qiganmanki, 453 ta qo'l yozmasi bo'lgan ekan. 453 ta qo'l yozmani bu odam yozgan qanaqa sharoitda uyda o'tirib olib, oyog'ini uzatib oldiga choylarni qo'yib yozmagan. Chunki qaysi joyga borsa, meni bilib qolishmasin, bilib qolsin. Undan tashqari yana bir odamni qilgan ishini qarang. Boya 453 ta yozgan nimasini bizni kungacha 200 ga yaqin yetib kelgan ekan. Endi qolganida u odam nimani kashf qilgan? Qaysi azob bilan, qaysi joylarda izlanishlar olib borgan ekan, to'g'rimi? Men endi jonli o'sha tarixiy misollar bilan keltirishimdan maqsad o'sha Qancha mana shunaqa nimalar. Mana u nimada Bag'doddagi Ma'mun akademiyasi 70 dan ortiq davlat 30 ga yaqini bizning mamlakatdan borganlar. Ha, o'tdi endi Muhammad Musa al-Xorazmiy bu endi 1200 yilga. Qolaversa Ahmad Farg'oniy. Mana o'shalar endi o'sha joyda nima qildi? Ana o'sha joylarda ham qancha nimalar o'sha joyda qilib hech kim bilmaydi hozir shularning qabri qayerdaligini. Tushunasizmi? Mana bu yerda hali o'sha Büyüklerine misal getirgenim ki, bu biron narsani yaratuvchi odam mehr bilan boyiga berilsa-chi, boshqa narsalardan, boshqa unga hali dabdabalardan, boshqalardan voz kecharkandi. Tavsiyani tushundik, o'rtoqlar sizlarga ham she'r yozmoqchi bo'lsanglar ham, ijro qilmoqchi bo'lsanglar ham, hofizlik qilmoqchi bo'lsanglar ham, to'q qoringa qilmanglar. Sabab to'g'ridan to'g'ri ma'noda ham, yoki ko'chma ma'noda ham, ya'niki harflarni, bo'g'imlarni, dardlarni mensimay qo'yishlar mumkin organik holatda. Demak, och qoringa ishlanadi va mehr va dard beriladi. Keyingi savolim hozir ona qo'shig'ini aytayotganingizda ozgina ko'zim tushib qoldi. Bu nimani raqami ekan deb savol bermoqchiman. Tarixiy tagida 1917 raqami turibdi. Endi bu joyda bir narsani aytib ketishim kerak. Bir lirik chekinish Fahriddin aka tug'ilgan joylari Qibrayda, ustozim. Qibrayning markazida ularni otalari Beshog'ochdagi ko'lni atroflari ham bir vaqtda ko'l bo'lmagan ilgari. Atroflarida o'sha joyda bular ekinlari bor, o'zlariga yarasha deb uyda molxonalari bor, o'rta hol diqqan bo'lgan ekanlar. Buvalari Umar hoji, Umar familiyalari. Umar hoji bo'lgan ekanlar, juda o'z davrini yetuk islomiy yo'nalishda ham o'sha bir nimaga ega bo'lgan ekanlar. Bilimga ega bo'lgan ekanlar. Shu joyda yana bir narsani aytib beraygin. Umar hoji pardiniki ko'p gapirib berardilar-da. Buvamlar o'zlarini vafot etadigan shu qarang, Alloh taolo dilga solib qo'ygan ekan-da shu narsani. Bekorga hoji deyishmas ekan, hajlarga borib maqib kelgan ekanlar-da. Bekorga Umar shayx deyishmas ekan. Shayx ham hoji deyishar ekan-da. Aytardilar-ki buvamlar o'zlarini vafot etadigan kunlarini o'zlari belgilab, odamlarni janozaga o'zlari yetkazadilar dedilar. Tushunasizmi? Bu g'ayritabiiy nima? Otaxon keyingi paytlarda birozgina bemorchilik bo'lib qolgandan keyin bir kun o'sha men o'sha qabristonga doim boraman, ustoz o'sha yerga nima qilib Qibraydi qabristonga doim boraman, o'sha yerga o'tsam ham, boshqa payt ham boshqa nimalar kunlarda borib qolaman. Ana shu u o'tgan asrlardan oldingi o'tgan qabriston juda ham nima. Ana shu joyda bular o'zlariga palon kuni deb bir nima yasabdilar-da, qabr qazibdilar. Qabr qaziganlar-da, keyin
ustularga hozir kunda ham shunaqa ustularga mana bunday g'ishla terib nima qiladigan nimalar ham bor qabrlar. Bir xillari ha. Gumbaz sifat. Bir xillari hozir keyingi yillarda, keyingi 10 yillarda boshlanadi, endi qabr qovlanadi. Mana shunaqa qiyan ekanlarda teyini o'yib nima qilib qo'ygan ekanlar, keyin og'zlariga nimalar qo'yib qo'ygan ekanlar, kuchuv-puchuvlar kirib nima qilmasin deb xashay qilib nima qilib o'tdinglar. Endi birga ular otaxonlar bir-biri bilan har mayda shanbodir jumalar yig'ilishib turadiganlar, ulfatlari bor ekan. Ey Umar, na shayx, nima qilasiz? Endi bu yog'i ko'rinib qoldi. Umrim yakuni, palon kuni palon nimada janozaga kelasizlar. Qarang. Hayron bo'lib nima qilishib, keyin kunini ham, qaysi soatini ham aytibdilar. Kechqurungi o'sha xufton namozidan keyin nima qilaman? Pardinaka bu gaplarni aytib berganlarda biz nima qilib qo'yganmiz, qotib qo'yganmiz deb bu narsa. Ne odamlar bo'lar ekan deb. Men nima qilamanda sajdaga bosh qo'yaman. O'sha bir kun oldin hamma yaqinlarni chaqirmayman. Ertaga kechqurun mashinaqa sajdaga bosh qo'yaman, sajdadan turmayman degan ekanlar. Aynan o'sha voqea bo'lib, nima shundan keyin odamlar hali nimalari ulfatlari kelib hammasi yig'lab o'zi avliyo sifat bo'lib qolgan ekan u bilmagan ekan biza. Shuni shu odamni navorasi Faxriddin aka. Tor bilan bog'liq joyga kelaman. Endi 1949-yil tug'ilganman men. 49-yilda shu torni menga shu nima qilib berayotganlarda aytganlardi, bu torni men senga qoldirib ketyapman. Bu tor meni qo'limga kelganda sen tug'ilgan eding deganlar. 49-yilda. Qanaqa bo'lgan deb aytgan, nima qilyapman deb aytib berganlar shu shahar ichida bir usta soz tuzatadigan ustaxona bo'lgan ekan. Endi bular maylida o'sha ustaxonaga borib, sozlar nima qilib, mashina qilib yurganlarda, maishi soz nimalari ozgina kosalarda ozgina yoruv joyi bo'lgan ekan. Lekin sadab hozirgi nima mana mashinada. Endi kimdir kelib, shuni xola tuzatsangiz tuzalting, bo'lmasa mayli sotindi, men kelaman pulni nima qilarsiz deb. Kirsalar endi ko'zlariga olovdek ko'ringan. Na o'ylab yo'q-yo'g'ini qarasalar, ustadan so'rasalar, remont qilish kerak, lekin ancha mehnat ketadi deb. Ancha mehnatni qildirganlar, shuni olganlar. Endi boya ko'rvasi ovozini eshitmadi. 58 yil chaldilar. Bu konsertlarga tushdim 20 yoshdaman. Ungacha konsertlarga tushib turaman, boshqa qilaman, qandoq qilib bu odamni oldiga boralaman? Qanaqa borishim kerak? Bu endi o'ziga yarasha katta bir nima edi, men bolaligimdan ishqiboz bo'lganim uchun keyin axir o'sha 69-20 yoshimda borib konsertga kirdimda, ichkariga kirib o'sha hali shug'ullanayotgan, sahnaga chiqishdan oldin shug'ullanardi ozgina. Shu joylariga kirib, yuragi yetib ungacha konsertlarga akam olib borardilar, gullar berardim, boshqa. Shu joyda bir narsaga e'tibor berish iltimos qilaman. 20 yoshli odam Faxriddin Umarovni asarlarini tushunganlar. Bugun har xil qo'shiq eshitayotgan yoshlarga tavsiya sifatida aytaman. Bu inson 20 yoshda u insonni ijrosidagi so'zlarini, qo'shiqlarini tushuna olganlar. Demak, ma'nodor qo'shiqlar haqida gap ketyapti. Yaratilgan kuylar, yurakka yetib boradigan kuylar, so'zni aniq qilib yetkazib berishlar. Ne ashulashlar ashulat bo'lganda so'zini chayna varadi degan gap bordi bizada. So'z aniq ketmasa chayna vardi deyiladi. Endi shularning hammasi keyin mani oila a'zolarim, ota-onalarim, atrofda amakilarim turardi. Hammamiz ko'p ko'rishib, hammaligi Faxriddin akaning ovozini yaxshi ko'rishardi. Qisqasi ustozi oldlariga kirib, men shunaqa. Endi ungacha men ularning ashullarini yetim mahallada qarindosh urug'larnikida, rubob, to'y hashamlarda ziyofat bo'ladi, mashinaqalarda. Endi qarang, shu mani bularni ashulalarimni bilganimcha etib yurishimni ham kimdir borib aytgan ekan Faxriddin akaga. Do'mbirovatda bitta bola bor, Hoji Akbar deyman, siz ashulalaringiz yetib yuradi deb. Endi 20 yoshdaman, endi 16-17dan boshlaganman buni tasmalarda nima qilib ko'chirib, o'rganib o'zim o'rganganman dedi. Samovichka deydi o'rsada, o'zi o'rganganingizda xatosi ko'p bo'ladi juda. Qisqasi kirdim oldilariga. Assalomu alaykum ustoz dedim. Va alaykum assalom, torni sozlab turgan ekanlar. Endi konsertga chiqishlari kerak. Men ke uka dedilar. Birinchi ko'rishlari. Men ham endi u odamni oldiga titrab qaqshab kirib borib, o'zi bo'lmaydi bu odam deb. Odamlarni nimasida yurak hammani yuragini egallab bo'lgan edilar. Sanoqli san'atkorlar ham.
Keke ukadilar. Şu men titrab qaqshab endi aytganman ustoz. Ustoz men şu ashullarni yaxshi ko'raman. Bolalikdan aytib yuraman. Amallab shu gaplarni nima qilib men dumurvatda turaman. İsmim Hoca Akbar. Hoca Akbar, Hoca Akbar deyishvakan sanmi deng? Men desam, hozir urush bersalar kerak. Mani ashullarim aytib yurgan ekansan. Qo'lingdan kelgancha endi yaxshi ko'raman shu sizga shogird tushmoqchiman. Shuni o'zida aytdilarki, bo'pti, mayli, kel. Ertaga uyga o'tgin, men hozir sahnaga chiqishim kerak. Bo'ldi, shu gapdan keyin men kechasi uxlamaganman, ertalabgacha. Ular menga kel, mani uyimga dedilar. Bu epizodlarni men necha yil kutganman-da, 4 yil, 5 yil. Shu odamni oldida qanaqa bir mo'jizaviy odam. Lekin menga o'sha birinchi borgan kunimda bir gap aytdilar. Mana oldimga Hoja Akbar ko'p ishqiboz bolalar, ashulachi bolalar kelib o'rganib-o'rganishadi, 3 ta 4 ta ashula qarang, so'zma-so'z keltiraman gapni. 3 ta 4 ta ashulani o'rganib, ozgina o'tbetlarga borib yurgandan keyin shu ketgancha dumini tutqizmasdan ko'rinmay ketadi. Agar shunaqa bo'ladigan bo'lsang, hozir senga javob deganlar. Men aytganmanki, men o'sha ismimni tanib, san'atga qiziqqan paytimdan shu kungacha sizga qiziqqanman. Men endi oldiga keldim. Men unaqa bo'lmayman men. Sizga men endi bilganimcha gapirganman-da, sizni qabul qilganingiz o'zim menga juda ham kattakon nima? Men unaqa men o'sha haqiqiy shogirdingiz bo'lishga harakat qilaman deb aytganman. Ana o'shandan, o'sha kundan boshlab boyi gaplar meni qulog'imga ziray bo'lib nima qilingan. Demak, shunaqa ham bo'lar ekan-da, kelib o'rganib ketar ekan-da. Bu ustoz deb kelib nima qilib, o'shanda birinchi ko'rganman. Shu ustozga munosabatda mana qilib o'rganib, dumini shuda shu gapni aytganlar. Shu kelib o'rganishadi-da, shu ketgancha dumini tutqizmay ketadi. Bedaray ketadi dedi. Agar o'shanaqa bolalardan bo'ladigan bo'lsang, hozir senga javob deganlar. Men aytganman, o'sha men shu kelganimcha endi siz yoningizda bo'ldim. Keyin o'zimni bularga sodiqligimni yuragimdan bu shularga yetkazganiga Allohga shukr qiluvchi bo'lib odam bo'lganimni ular ham darro sinovlardan o'tolgansiz demak. Sinovlardan o'tganman, undan keyin o'sha tug'ishgan ukalardek juda bir yuragimdan, lekin juda qattiq qo'l talabchan, lekin haqiqat go'y odam edilar. Xo'p, tor nimadan keyin sizga berildi? Keldingmi? Keldim. Qanaqasiz, tuzuvmisiz? Hamma narsa bormi, dorilar bormi? O'tir, hamma narsa bor. Divanda o'sha bu torni qo'yib qo'ygan ekanlar-da. Keneyimlarga aytgan bo'lsalar, keneyim olib qo'yib qo'yganlar, hozir Hoja Akbar keladi deb nima qilgan ekanlar, keyin nima aytdilar-da keneyimlar, sizni kelishingizni kutyotuvdilar deb. Sen shuncha yil meni yonimda yurding, o'zingni sadoqatingni ko'rsatding. O'sha ota-onangni qatorida ko'rib, meni ustozday ko'rib shuncha nima qilding? Qo'shuvlarimni aytyapsan, yutuqlaring yaxshi, mana noming chiqdi. Shu gaplarni gapirib nima qilishlarini bir meni kutayotgan ekanlar-da. Reja qilganlar. Endi shunday bir nimani aytdilarki, mana men bu torni qachon kelsang qo'lingga olib, havas bilan nima qilib chalib anaqa o'tirasan. Bu torni bilasan, bu tarixiy tor. Bu tor meni qo'limga kelganda sen tug'ilgan eding. 49 yilda men shu olib tuzattirib o'shandan bir minda necha yuzta qo'shuvlarimni mana shunda yaratganman. Qaysi xonadon, qaysi konsertda bo'lsa men ko'proq shu torda chiqqanman. Endi men bir keneyim bilan o'tirib bir gaplashib bir shuni bir maslahatlashdikki, bu torni endi mendan keyin bir ishonchli qo'lga qolish kerak. Ishonchli odamning qo'lida bo'lish kerak. Da hamma tomonni o'ylanmoqsan, qancha shogirdlarim bor. Nomdor Jo'rabek Murodovlar SSR xalq artistlarini olgan, Sherali akalar ham birinchi bilan oldariga bor. Kamoliddin akamdan intervyu olganlarimda rahmat. Kamoliddin akam rahmatlidan intervyu olganlarimda aytgan edilar. Men ustozingizni oldilariga 1962 yilda borganman. Dimashli gaplarni ulardan ko'p narsa o'rganganman deb shu narsalarni aytib berardilar. Qisqasi hamma shogirdlar o'z yo'liga, lekin sen meni yonimda bir o'g'limday, bir suyanchuv bo'lib shu yoshga yetganimcha yonimda nima qilding? Bu torni endi men senga qoldirishni qaror senda qoldirishga qaror qildim. Sen bu torni olib qaysi xonadonga borsang, qaysi konsertga borsang, albatta bu torni ko'rganlar, menda ko'rganlar bu endi bu nimasiga shogirdiga qopdi dedi. Keyin bu torni chalganingda ham
Mana ashulam aytganda ham mani eslashadi. Torni ham ko'rib mani eslashadi. O'sha yosh katta muxlislar hammasi. Ashulada ham mana shularni aytasan, yana mani eslashadi. Demak, sen borgan joyda doim men odamlarni esiga tushaman. Shunga olib keldilar-da gapni. Endi shuning uchun men senga shuni qoldiraman deb. Xo'p, u sifr nima bildiradi? Bu 17-yilda Samarqandli bir armani bu torga shu sadaf qo'ygan ekan 1917-yilda. Shunda necha yil tarixiga bo'ldi? Yo, sadaf qo'yilganini tarixi 17-yildan shu bugungi kungacha sanasangiz bo'ladi. Hozir 23-yil uni. Endi keyin bu gapni aytdilar menga. Bu torni sadaf qo'yilishdan oldin tor juda katta sinovdan o'tish kerak. Ya'ni u sovuqda ham ovozi o'zgarish kerak emas, issiq havoda ham o'zgarish kerak emas, har xil sharoitlarda bo'ladi o'zga. Agar tor yaxshi sifatli yasalmagan bo'lsa, uni tanasida ma'lum bir hali namli joylari qolib ketgan bo'lsa, bunsiz necha yilgi tor. Namli joylari qolib ketgan bo'lsa, bu azgina top tashab qoladi dedilar-da. Ko'ngillikda ovoz chiqmaydi, soz ham uncha ko'ngillikda bo'lmasa mumkin. Lekin bu sinovlardan o'tgandan keyin qo'yiladi sadaf. Chunki sadaf tordan bir necha barobar qimmat turadi dedilar. Sadafdan gul yasab, barg yasab, bulbul yasab, har xil shakllar yasab nima qilganda bu egovlanadi. Egovlanganda bundan chiqqan kukun ustaga bu zarar dedilar. Shularni tushuntirib berganlar. Chunki ko'p ustalar bilan munosabatda bo'lganlar. Ana shuning uchun bu sadaf qo'yish, bu sadaf shu turishda bu tordan bir necha barobar qimmat turadi. Endi sadaf qo'ygandan keyin tor sadaf qo'yishga loyiq bo'lish kerak edi. Tushunarli. Demak, torlari o'zlaridan yosh jihatdan katta bo'lgan suhbatdoshimiz Hoji Akbarga bilan suhbatlarimizni davom ettiramiz. Va albatta men ko'pchilik iltimos qilgan, ko'pchilik so'ragan qo'shiqqa navbat bermoqchiman. Qachon aytargan shu qo'shig'i bu odam degan savol qo'yishgan ko'pchilik. O'sha qo'shiq va u qo'shiq haqida keyin gaplashamiz. Ketmoqdaman qo'shig'ini. Juda ko'pchilik so'rashgan. Do'stlarga ma'lum, biz komandadan taklif qilamiz va albatta ana shu qo'shiqni Hoji Akbar Hamidov taraflaridan ijrosini tinglaymiz. Marhamat. Yaxshi qo'yib dilbarim Dilbekkadar ketmoqtaman Yaxshi qo'ying dilbarim Dilbekkadar ketmoqtaman Ishqaro endi xolim Zeru zabar ketmoqtaman Na ishaq uchun, na aqlam uchun Na ko'nglim ochmagan Barchasidan ushbukim yo'qdir sanar ketmoqtaman Barchasidan ushbukim yo'qdir sanar ketmoqtaman
çekimler öttü lekin halın ne bir sormadı. Kesiyedim işi bükün yıkı görsem er kitmak Qaysi manzilda bo'lishidan qat'iy nazar o'z ma'nosini yo'qotmagan Validam restoranini tavsiya etamiz. Aynan qish kunlari issiq taom va issiq harorat bilan, yoz kunlari muzdek va yengil havolar bilan sizlarni siylovchi Validam restoraniga taklif qilamiz. Eng sara taomlar va albatta mazali ichimliklar tavsiya qilinadi. Validam restoranining manzili Algoritm dahasida. Marhamat qiling, Validam restoranining xizmatlari faqat siz uchun.